Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Demak, bugungi videomizning mavzusi disk churrasining jinsiy aloqaga ta'siri haqida gaplashamiz. Demak, bildingiz, jinsiy aloqani disk churrasiga bog'liqligi haqida aytib o'tmoqchimiz sizlarga. Endi do'stlar, meni taniysiz, disk churrasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinovman. Agar sizni disk churrasiga oid mavzular qiziqtirsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, hamda qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Yangi bemorlar davolashlarimiz, mana shunday mavzu videolarimiz sizga SMS tarzida kelib turishi uchun. Do'stlar, yana aytib o'tadigan narsamiz, agar bizda davolangan bemorlarni siz ko'rib chiqsangiz, pastdan videolarimizdan hamda xizmatlarimiz kerak bo'lsa, har doim nomer qoldiramiz. Qo'ng'iroq qilib bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Videolarda bo'lgan davolash uslublarini sizga ham qo'llab berishga harakat qilamiz. Bevosita disk churrasi mavzusiga o'tadigan bo'lsak, disk churrasini jinsiy aloqaga ta'siri haqida, jinsiy organlarga, jinsiy a'zolarga ta'siri haqida aytib o'tamiz. Disk churrasi o'zi orqa miya kanali, orqa miya kanal tugunlari hamda o'sha tos chanoq qismidan o'tgan o'sha qon tomirlarimizni to'sib qo'yishi natijasida disk churramiz ereksiyani pasayib ketishi kuzatiladi. Ereksiya pasayib ketgandan so'ng, tabiiyki, jinsiy aloqa ham pasayib ketadi. Do'stlar, endi disk churrasini o'sha konservativ yo'li bilan davolash orqali 80% insonlarda ereksiyani tiklanishiga erishilgan bo'lib, qolgan 20% insonlarda esa o'sha nervni siqib qo'yib, o'sha potensiyani tushirib yuborgan ereksiyani pasayishiga olib kelgan disk churrasini, katta disk churrasini operativ usul bilan olib tashlangandan so'ng, albatta ereksiyaning tiklanishiga muolajalar qilish mumkin hamda tiklanib ketishi kuzatilgan. 80% insonlarda, demak, tabiiy usulda disk churrasini davolagandan so'ng ereksiya o'z-o'zidan joyiga qaytgan bo'lsa, 20% insonlarda o'sha operativ amaliyot bilan, operatsiya yo'li bilan disk churrani olib tashlagandan so'ng nervlarda qon yurish orqali ereksiya tiklangan deyishimiz mumkin. Endi do'stlar, disk churrasini erkaklik ereksiyasini, ya'ni erkak ereksiyasini pasayib ketishiga nima aloqasi bor? Bu aytib o'tganimizdek, endi sal to'liqroq aytamiz, disk churrasi, ya'ni bel grijasi degenerativ kasallik bo'lib, u deformatsiyaga uchragan orqa miya kanali hamda o'sha orqa umurtqa pog'onasi arteriyalarini deformatsiyaga uchragan disklarimiz oqib chiqishi va yallig'lanishi natijasida boyagi nervlarimiz, nerv tugunlarimiz hamda arteriya qon tomiri to'silib qoladi. Ana shu qon tomirlarimiz to'silib qolgandan so'ng umurtqa pog'onamizda og'riq sindromi kuchayib ketadi, og'riqlar ko'payadi nerv qisilgandan keyin tabiiyki va umurtqa pog'onamiz, nafaqat umurtqa pog'onamiz, barcha organlarimizning funksionalligi buziladi. Demak, aytib o'tadigan bo'lsak, masalan, bitta funksiyada bizni avtomobilimiz bir xil funksiyaga ega va ana shu funksiyada, masalan, oynani pastga tushirsak tushadi va oyna ko'targichni ko'tarsak u yuqori ko'tariladi. Demak, bu yerda oyna ko'targichimizni birorta bir simi uzilib qolgan bo'lsa, siz uni qancha ishlatganingiz bilan unga to'k kelmasdan yuqoriga oynamiz ko'tarilmaydi. Xuddi shunga o'xshab, disk churramiz yallig'lanishi va o'sha umurtqa pog'onamizdagi arteriyalarni to'sib qo'yishi natijasida fibroz halqani oldinga oqib chiqib, disk qismimiz arteriya qon tomirlarini ezib qo'ygan paytda bizda o'sha sim uzilib qoladi va butun tanamizda qon aylanishini funksionalligi buzilib qoladi. Shunga e'tibor berishimiz kerak. Bizda og'riqlar bo'layotgan paytda do'stlar, og'rig'im ko'paydi va harakatni to'xtatdim deyishadi. Harakatni to'xtatish kerak emas. Og'riq bo'layotgan paytda ko'proq harakatlanib, qon aylanishini yaxshilashimiz kerak. Faqat noto'g'ri harakat qilib, disk churrani kattalashtirish emas, asta sekin harakat qilib, e'tibor bilan imkon qadar to'g'ri harakat qilib, disk churramizni kichraytirib olish imkoniyati mavjud. Agar og'riq ko'paygan paytda siz harakatni to'xtatsangiz, ana shu funksionallik battarroq buzilib, og'riq sindromi battarroq kuchayib ketadi. Shuni aytib o'tmoqchiman. Demak, endi bevosita bel qismimizda disk churrasi bo'lsa, masalan,
bel qismimizda disk churrasi bo'lsa, buni o'zigina belimizda qon aylanishini buzib turib, ereksiyani pasaytiradimi? Yoki boshqa qismda ko'krak qafasi umurtqasi yoki bo'yin umurtqa pog'onamizdagi disk churralari ham ereksiyani tushirishiga yoki o'sha osteoxondroz yoki protruziyalar ham disk churrani disk churralari ham osteoxondroz protruziyalar ham ereksiyani pasayishiga olib keladimi? Mana shu savolga javob beradigan bo'lsak, bizda bo'yin qismimizda masalan disk churrasi paydo bo'ldi. Bo'yin qismimizdan do'stlar, bosh qismimizga albatta o'sha masalan oladigan bo'lsak, bo'yin qismimizdan bosh qismimizga o'sha o'tgan nervlar bor. Mana shu orqa miya kanali ichidan bizni bosh miyamizda ereksiyani ko'payishi yoki pasayishini ta'minlovchi ereksiyani yuziga keltiruvchi bosh miya bo'g'ini bor. Ana shu bir bo'g'imiga orqa miya kanalidan qon keladi. Mana shu paytda bizda bo'yin qismimizdami, ko'krak qafasidami, belimizdami agar qon yo'lini to'sib qo'yadigan bo'lsak, o'sha bosh qismimizdagi bitta bo'limchasiga, ereksiyani kuchaytiruvchi bo'limchasiga qon yetib kelmay qoladi. Shu jarayonda bo'yin qismimizdagi yoki ko'krak qafasidagi disk churralari ham albatta ereksiyani tushirib yuborishiga va potensiyani pasayib ketishiga olib keladi. Do'stlar, endi shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, ko'proq ofisda o'tiruvchi insonlar noto'g'ri o'tirishi natijasida yoki o'sha kompyuter bilan ishlovchi insonlar, ko'p telefondan foydalanuvchi insonlar bo'yin qismida yoki ko'krak qafasida disk churra bo'lishi mumkin. Agar sizda jinsiy organlarda qandaydir muammolar kuzatiladigan bo'lsa, demak, o'zingizdan, umurtqa pog'onamizdan muammoni izlab topib, albatta belimizda qon aylanishini va ereksiyani yuqori bo'lishiga sababchi bo'luvchi bo'g'imni, bo'limni qon bilan ta'minlash uchun harakat qiling. Dumg'aza qismidagi disk churrasiga keladigan bo'lsak, boyaga aytib o'tganimizdek, qon aylanish faktorini hisobga olishimiz kerak. Dumg'aza qismimizda o'sha malava tazning hamda umuman olganda taz qismimizning nervlari o'tgan bo'ladi. Ana shu nervlarimizda qon aylanmagandan keyin, funksionallik buzilganidan keyin albatta bizda erektilni disfunksiya kasalligi kelib chiqadi. Chunki qon yetib kelmagandan so'ng oziqlanish pasayib ketadi umurtqa pog'onamizda va taz qismimizda. Mana shu oziqlanish pasayib ketgandan so'ng, oldingidek oziqni o'ziga ololmagandan so'ng, bu funksiya buzilganidan so'ng erektilning disfunksiya kasalligi kelib chiqadi. Bu erektilning disfunksiya esa jinsiy ojizlik kasalligi hisoblanadi. Bu potensiyani tushib ketishi va yo'qolishi. Shu bilan bog'liq muammo kelib chiqadi. Shuning uchun dumg'aza qismimizdagi, aynan bel qismimizdagi disk churraga jinsiy ojizlikka olib kelmasligi uchun yaxshi jinsiy faoliyat olib bora olmay qolmasligimiz uchun bel qismimizdagi disk churraga ko'proq e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, sizda potensiya tushib ketyaptimi? Demak, sizda muammolar bo'lyaptimi aloqada? Demak, sizda jinsiy ojizlikka yaqinlashyapsizmi? Buni disk churradan ko'rib, MRT tomografiyasini qilib, albatta disk churrani davolashimiz kerak. Bunda og'riq kuzatilish shart emas, o'zingiz uchun tekshirtirib davolatishingiz kerak. Endi erektilning disfunksiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, albatta ozuqa yaxshi yetib kelmasligi natijasida erkak jinsiy a'zolariga ozuqa yaxshi yetib kelmasligi natijasida albatta bizda gormonal buzilish yuzaga kelib, testosteron gormonini ishlab chiqarishi pasayib ketadi. Va pasayish natijasida spermatogenezni inhibatsiyasi, ya'ni spermani sifati buzilishi, spermani sifati buzilganidan keyin esa o'z-o'zidan erkakning bepushtligiga olib kelishi kuzatiladi. Demak, erkakni bepushtligiga olib keladi. Bel va umurtqa pog'onasining diski deformatsiyaga uchrashi va orqa miya nerv tolalarini qisilishi prostata bezini funksiyasi va faoliyatini yomon ta'sir qiladi. Faoliyatiga yomon ta'sir qiladi deyilgan. Bu yerda aytilishi bo'yicha, demak do'stlar, o'sha bizda
bel umurtqa pog'onasida boyaga aytganimizdek qon aylanmasiga bizlarni prostata bezimizning funksiyasiga ta'siri bor. Endi bizda prostata bezida muammo bo'lgan insonlar, masalan, sidik tutilishi yuzaga kelgan insonlar, misol uchun yoki o'sha peshob yaxshi ajralmasiga, peshob tutilgan paytda yoki oxiri peshobdan bo'shanib bo'lgandan keyin ozgina qisilishlar, ozgina qolib ketishlar yuzaga kelishi mana shu disk cho'rasini qisib qolishidan yuzaga kelgan bo'lishi mumkin. To'liq munosabatlarga ega bo'lmaslik erkakda psixologik bezovtalik kelib chiqaradi albatta va asab tizimini buzib yuboradi. Siz to'liq munosabat qila olmadingiz, o'zingizga ishonch pasayib ketadi. Shuning uchun albatta yana aytib o'tishimiz kerak, disk cho'rasini davolashimiz kerak. Disk cho'rasi mana shunday o'ziga bo'lgan ishonchi, testosteronni pasayib ketishi, spermaning sifatlari buzilishi mana shu barchasini keltirib chiqaradi. Agar umurtqa diskomfort va og'riqlar kuzatilishi bilan o'z vaqtida shifokor bilan maslahatlashish kerak. Masalan, agar shunaqa bilan ketsa, sizda og'riqlar kuzatilsa, diskomfortli, ya'ni o'zingizga yoqimsiz bo'lsa umurtqa pog'onasida sizlarga o'sha tezroq, tezkorlik bilan shifokor qabuliga borishingiz kerak, maslahatlashishingiz kerak. Bu barcha oqibatlarni oldini olish mumkin. Bu narsani qilishingiz barcha oqibatlari oldini olishingiz mumkin bo'ladi. Dastlabki bosqichda disk cho'rasi tashxisi va davolash ijobiy natijalar beradi. Kasallikni ko'p vaqt davomida rivojlanishi, impotensiyani to'liq yo'qolishi, ya'ni butkul jinsiy ojiz bo'lib qolishga olib keladi. Endi dastlabki bosqichda disk cho'rasi tashxisi va davolash ijobiy natija beradi. Lekin kasallikni ko'p vaqt davom etish haqida gapirilyapti. Bizga bemorlar kelishadi. 3 oy bo'ldi, 1 yil bo'ldi, 5 yildan beri bu kasallik bor, og'riqlar bor. Agar buniqa davom etaveradigan bo'lsa, sizda juda ham qiyinchilik yuzaga keladi. Qanaqa qiyinchilik? Sizda jinsiy ojizlik yuzaga kelib qoladi. Shunaqa bemorlarimiz bor, o'sha jinsiy faoliyati umuman to'xtab qolgan. Bu ham disk cho'radami? Ko'p erkaklar shu savolni berishadi. Shuning uchun albatta mutaxassisga uchrab, to'g'ri maslahatlar olib, to'g'ri natija beradigan davolash choralarini ko'rishimiz kerak. Endi davolash choralariga ham o'tamiz. Bu mavzu katta bo'lgani uchun va biz o'sha urolog bo'lmaganimiz uchun barcha ma'lumotlarni yig'ishga harakat qildik va ana shu ma'lumotlarni sizga to'g'ri yetkazib berish maqsadida uni hech qancha joyini qoldirmasdan imkon qadar aytishga harakat qilyapmiz. Demak, davo choralari va muddatlariga keladigan bo'lsak, davolashni muvaffaqiyat bir qator omilligi bog'liq bo'ladi. Har doim intervertebral churra yo'nalishi va o'lchami qaysi asab tugunlar va qon tomirlarining qisilish ta'sir qiladi, qisilishiga ta'sir qiladi. Demak, birinchi bo'lib churramizni o'lchami kerak bo'ladi. Bizda o'lcham bor. Shirina, o'sha qanaqasiga, bo'yiga, pastiga va oqib chiqishiga qarab, misol uchun bizda o'sha o'lchamlari bor. MRT tomografiyasini o'sha protokolga yozib qo'ygan bo'ladi. Hozir o'sha biroz xayoldan ko'tarildi. Ana shu o'lchamlarni avval ko'rib olishimiz kerak bo'ladi. Qaysi nervni qisgan? Buni o'zi aytib qo'yadi o'sha joyda. O'sha vpravo, vlevo, o'ng taraf, chap oyoq. O'sha qisgan oyog'ingiz og'riydi. Jinsiy a'zolar disfunksiyasini buzilishi. Demak, bu jarayonda albatta o'sha boyaga aytganimizdek, agar ereksiya yomonlashuvi yaqinda paydo bo'lgan bo'lsa, uni davolash oson bo'ladi. Agar ereksiyani pasayishi yillar davomida, uzoq vaqt mobaynida yuzaga kelgan bo'lsa, bu yerda tanada limfa, qon yallig'lanish tugunlari rivojlanib, ularda davolash qiyinroq va uzoqroq davom etishi kuzatiladi. Vertebral churra bilan davolanishda ko'p shifokorlar o'sha konservativ, juda ham ko'p konservativ davolanish usullarini buyurishadi. Ular vazifasi churrani kichraytirish, kattalashishini to'xtatish, kichraytirmaydi albatta, kattalashishini to'xtatib, og'riqlarni qoldirib, potensiyani joyiga qaytishiga olib keladi. Doktorlar quyidagi narsalarni ko'proq buyurishadi. Masalan, preparatlar, dorilar, ya'ni va davolovchi gimnastikalarni buyurishadi, manual terapiya va igla terapiyalarini buyurishadi albatta, fizioterapiya, elektroforez sizlarga buyurishi kuzatiladi. Mana shu barchasi jarayonni yaxshi
tirib, albatta disk chorasidan qutulishingiz uchun juda ham yaxshi samara beradi. Tadqiqotlar natijasida ma'lumotlariga ko'ra, tadqiqotlari shifokor bergan barcha o'sha konservativ davolash yo'llarini qo'llagan insonlarning 80%da ereksiya tiklanishi, potensiyani o'z joyiga kelishi, jinsiy aloqani juda ham yaxshi holatda bo'lish kuzatilgan. 80% erkaklarda. Endi operatsiya usuliga keladigan bo'lsak, davolash choralarimizdan operatsiya usulida har doimgidek o'sha operativ usulda disk chorasi olib tashlanganidan so'ng bizda agar yosh erkaklarda ereksiya o'sha yosh va o'rta yoshli erkaklarda ereksiya tiklanishi yuzaga keladi. Yaxshi holatga kelishi kuzatiladi, lekin potensiyamiz tiklanganidan so'ng ham bir oy yoki bir yarim oy ichida albatta jinsiy aloqaga kirishmaslikni maslahat beramiz, chunki bu yerda belimizga noto'g'ri bosim tushishi natijasida yana disk choramiz o'z holatiga qaytishi, o'z holatini bizga ko'rsatishi, namoyon qilishi mumkin bo'lib qoladi. Endi albatta disk chorasini jinsiy ojizlikka olib kelmasligi uchun, jinsiy ojizlik oldini olish uchun nimalar qilishimiz kerak? Sizlarga juda ko'p vaqtdan beri tushuntiryapmiz, disk chorasi o'zi og'ir ko'tarish va noto'g'ri ko'tarishdan kelib chiqib, boyagi ereksiyani pasayishiga olib kelmoqda. Shuning uchun albatta tashxis qo'yilgan bo'lsa, sizga vrach nazoratida dorikorlar, preparatlar yozib berilgan bo'lsa, faqat bulardan foydalanib qolmasdan, albatta siz o'sha terapevtik mashqlarni ham amalga oshirishingiz kerak. Bel muskullarini baquvvat qiluvchi mashqlarni har doim amalga oshirib turishingiz kerak bo'ladi. Har kuni bel muskullarini kuchaytiruvchi hamda egiluvchanlikni, umurtqa pog'onasini cho'zilishini qayta tiklovchi mashqlarni amalga oshirsangiz, sizda o'sha belimizda qon yaxshilanish natijasida ereksiyamizning yuqorilashishiga, potensiyani kuchayishiga olib kelishiga sababchi bo'lamiz o'zimiz. Og'ir narsalarni ko'tarishdan bosh torting. Albatta, ortiqcha jismoniy harakatlardan o'zingizni tiying. To'g'ri ovqatlanishni har doim aytib o'tamiz. Haddan tashqari ortiqcha vaznga ega bo'lib yubormang. Kerakli vitaminlar, oziq-ovqatlarni iste'mol qiling. Faqat disk chorasidan kelib chiqmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun ereksiyani kuchaytiruvchi, potensiyani ko'taruvchi mahsulotlardan foydalaning. Ovqatlanish rejimlari disk chorasiga oid ovqatlanish rejimlarini videolarini berib qo'yganmiz. Mana shu videolardan foydalaning. Mashqlardan foydalaninglar. Albatta, jinsiy quvvatni pasayishiga faqat disk chorasi emas. Spirtli ichimliklar, chekish ham ta'sir qilishi mumkin. Mana shu odatlarni, illatlarni tashlang. Demak, disk chorasini davolashda hamda potensiyani kuchaytirib, ruhiy sog'lomlikka, jismoniy sog'lomlikka, jinsiy sog'lomlikka erishish uchun yomon illatlardan kechishimiz kerak bo'ladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'zingizning sog'lig'ingizning yomon tomonga o'zgarishi bilan vrach qabuliga shoshilishingiz kerak bo'ladi. Har xil do'zani tanishingiz, bema'ni maslahatlar kirib, noto'g'ri bo'lgan dori preparatlardan foydalanganingizdan ko'ra, birinchi o'rinda kasallikning aniq sabablarini ko'rib chiqqan holatda aniq vrachga tashxis qo'ydirib, aniq davolanish choralarini qiling. Ko'chada o'zingizning dardingizni birovga aytib yurishdan ko'ra, tezroq vrach bilan maslahatlashganingiz yaxshi. Hammadan har xil fikr chiqadi. Shuning uchun boshqalarning fikriga ishonmang. Albatta mutaxassislarga murojaat qiling. Sizlar bilan bu videomizda disk chorasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinov bo'ldi. Keyingi videolarda sizlar bilan ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har doimgida aytib qolamiz, siz bizning yaqinimizsiz, o'zingizni asrang. Kanalimizga yana bir bor obuna bo'lishni unutmang. Mana shu video sizga yoqqan bo'lsa, xulosa o'rnida like bosishni unutmang. Hamda albatta bu videolarni do'stlaringizga ulashing. Telegram, Instagram farqi yo'q. Videolarni jo'nating. Va eng asosiysi, keyingi videolarimizni kuzatib borib, disk chorasiga oid yangi mashqlar, yangi bemorlarni davolagan videolarimizni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun kanalimizdan uzoqlashmang, kanalimizni kuzatib boring, biz siz uchun har doim harakatdamiz. O'zingizni ehtiyot qiling.